2005-yillarda yangi yil. Podvalga zarili balo bormi? Jinnimisan lan? Voy oyi! Bizani behili kompotimiz bormidi? Tarbiya qo'lingni olib kirib qo'y, sandalga kechqurun 12da ichasan. Qurg'iz bera. Ichkariroq qo'y, issiq ichasizlar. Oy, sandalda nima bor edi? To'rt tinchlikmi? Oyog'im tiqib oldim. Ha, bo'ldi ya qizim, bitta to'rt uchun seni urib o'tamanmi? O'zi u to'rt ichim yemas, posonga qo'yardim. Uxlanglar, salat otilganini ko'rmay qolasizlar. Bu yil olivye qildilaringmi? Bu yil kamroq qildik, atigi bir tog'ora. Voy, o'tgan yil 2 tog'ora qilgandik. Ha, ikkinchi bu yil nima ovqat qilyapsizlar? Aynan o'sha ovqatni qilmaymiz, sizlarga chiqib yeymiz. Iloji bo'lsa tabaka qilaylik, 3 yildan beri yemaymiz. Mayli, qo'shni, siz ham chiqa qoling, biz ham dasturxon bezaylik, a qizim. Har joyda bezatilgan archalar, yog'saydi qor parchalar. Sehrli bo'lib Oy, ananas yeymizmi? Qo'yib qo'y stolga. A, 12dan keyin yeymizmi? 2-yanvar kuni hamma mehmon ketgandan keyin yeysan. Tort qo'lingni. Nega tolsin deb kim kimni juda sog'ingan bo'lsa. Qorbobo o'zi menga sovg'a beradimi? Hozir obedda kirib uxlasang, kechga kelib mana mana bu sovg'alarni beradi. Endi bor yo'qol. Ukam keldimi deyman. Hamma pulimga Mickey Mouse oldim. O'ynasang o'zing o'yna, faqat ukangga berma. Oyi, qarang akam paqildov berdilar. Sani adangga qo'shib. Qani adang? Har yil yangi yilda yo'q bo'lib qoladilar. Keyin alkash o'rtoqlari bilan paydo bo'lib qoladilar. Keyin meni aroqqa chiqarib yuborishadi. Bo'pti, yur uyda bezataylik. Davraga bizni to'plab Shu tualet qo'lida zarilmagan, ichiga ham el. Qilib silashdi. Tog' emas bular, bular tog' emas. Prezident archasi, istiqlol tumorchasi, quvonchlari qaynagan. Qizim, o'tgan yil esingdami nima esimizdan chiqib qolgandi? Ha, mayonez esimizdan chiqib qoluvdi. Ha, o'sha bu yil ham esdan chiqib qoldi, nima olib kel. Bo'ldi, xafa bo'ladi. E, menga qara, сдача siga жвачка olmagin, tushundingmi? Tuz yoki gugurt ol. Ha, bo'pti. Bu yil diskoteka shu ko'chada bo'lar ekanda. Yaxshi ko'ring qizingni. Taqilloti. Давай. Stop. Bu uyda erkak men o'zim gaplashaman, qoch. Nima? Qo'shiq nomi nima edi? Shunaqa. Bor yo'qol. Постой, паровоз, не стучите колеса. Oy, qarang, adam 20 yilda birinchi marta ichimga ketdilar, tik oyoqda turibdilar. O'tgan yili chap tarafga ag'anagan edilar, bu safar o'ng tarafga ag'anadilar, o'sish bor. Ada, xaridingiz yeysizmi? Shashlik yeymiz. A, ovqatdan tayyor mana. Go'sht olib kelganman, shashlik yeymiz. Shashlik yeguncha baloni yesa bo'lmasmikan? Oyi, indamang, зато anu alkash o'rtoqlarni yetaklab kelmadilar, to'g'rimi? Rostdan o'rtog'im qani? Bu yil yangi yilni arg'ida o'tkazdim, o'tgan yili Kamazdagida o'tkazganman. Ada, shashlik pishti olib kelingmi? Kimdir keldi? Voy, qorbobo! Uyda nima ovqat? Shashlik qilganmiz. Shashlik yemadingmi hali? Sho'rva kirishga, yo shashlik yemadim. Ha, unda kirar ekanmiz, ket ket. Archa, archa. Zo'r aytarkan, katta qiz Zeba ham she'r aytsa. Zebo, mana shu bola juda tanishdi. Ey, sen soqoling nechta? Ya, Zebo sinfdoshingmi? Sen qorabalik qilyapsanmi? Bittaman emas, hammamiz qorbobolik qilyapmiz. Buni qizinikida bu qorbobo bo'ladi, Madinanikida bu qorbobo bo'ladi. E, u nima qilyapti? Просто qorni ochligi uchun olib chiqdik, uyda ovqat yo'q. O'tgan yil ham keluvdilaring shekilli. O'tgan yili ham qorbobo bo'lib kelganimizda Iris quvdi-da, Zeboni normallik ko'ra olmadim. Jinni har kun maktabda ko'rasan-ku. Endi uy kiyimida ko'rgan boshqacha-da. Nima? Tur yo'qol. Mayli, yangi yil yaxshi kutib olinglar. Sizlarga baxt Hey, hey, ananas qaytar, qo'y, qo'y joyiga. Qo'y. Qizinglarga omad tilayman. Baxtli bo'lsin. Mandarinni ol. Yaxshi joylarga kelin bo'lsin. Mandarinni ol. Qo'y qo'lingda, tort qo'lingda. Qo'ling tortda, yo'qolishda. Oy, bananni qaytar. Qaytar. Ha, bananni qaytar. Oyi, qo'shni Qo'shni tabaka qilibdi. Vau, kompotni ko'tarib oxirida yeb kelamiz. Bor, taqillat. Eshik yo'q, oyi. Voy, свет o'chib uxlab yubordimikan, a? Yangi yil kirishiga necha minut qoldi? 10 minut qolibdi. Voy, yur, ko'chada nishonlamaylik yangi yilda. Ularga uxlama dedim, baribir uxlab qolibdi-ya. Sanoqli soniyali qoldi. 10, 9, 8, shapasini ochaman. 7, 6, 5, 4, 3. Salyut ko'rishim kerak. Salyut. Qani salyut? Bu yil ham salyutni ko'ra olmadim. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar. Biz juda sog'ingan.